Bugun yana bir janoza. Yana bir do'stim otasini kuzatdi so'nggi manzilga. Tengqurlarim yo otasidan, yo onasidan birin-ketin ayrilishmoqda. Men esa unutgandekman. Bu kunning haqiqatidan qochayotgandekman go'yo. Ota, ona, qarimanglar, iltimos. Hali rejalarim ko'p, ko'p xatolarim. To'xtang, shoshmang biroz. Qilgan e'tiborim, yaxshi amallarim hali juda ham oz. Siz bo'lmasangiz, kim duo qiladi meni, ona? Bu dunyoda sizdek kim tushunadi meni, ota? Charchab uxlab qolganimda yarim kechasi turib kim ustim yopadi? Sizdek kim mehr beradi menga, ona? Kech qolsam, qayerda yuribsan deb kim tergaydi meni, ota? O'g'lim deb kim peshonam o'padi, ota? Sizlarni rozi qilsamgina jannatdan umid borligi men bilaman. Siz bo'lmasangiz, men bu dunyoda nima qilaman?